Go'zallarim, sizlarga zo'r yangiliklarim mana yana keldi. 50 grammli цепочка larimiz, qaranglar, qanaqa chiroyli ishlangan. Tillosiga birga bir chiqqan. Xuddi tillo oldim deb bemalol taqsalaring arziydigan mana ikkitadan печать lari aniq-aniq urilgan, замок lari ham, ishlanishlari ham tekis, bittalab zargarimiz qo'llarida terib chiqadi buni. Qanaqadir firmani yo Xitoyda oddiy bijuteriyalardan million baravar ishi qiyin va o'ta tiniq sifatli zargar ishlari наличие da. Mana hozir keldi. Lekin уже bugun bular yarmidan ko'pi sotilgan, klientlarimizga доставка qilib beraman. Mana bu, qaranglar, 80 santimetr 30 grammli цепочка miz заказ ga chiqdi. Bitta opamiz заказ qilishgandi. 30 grammli uzun qilib bering, uzungina bo'lsin deyishgandi. Qaranglar, buni ko'pchilik telefon qilib, tillomi, kreditga berasizlarmi deb telefon qilishyapti. Shu darajada tilloga o'xshaganligi uchun hech kim farqlay olmaydi. Hattoki real qo'llaringga olib ko'rsalaring ham bilasizlar. Keyin judayam ko'pchilik заказ qilgan mana o'sha 70 santimetrli переход цепочка larimiz, chekkasi ingichka, o'rtasi qalin переход цепочка larimiz keldi. Bular ham ko'pchilik заказ qilganligi uchun mana zargarimiz shunaqa chiroyli yasab jo'natishdi. 70 santimetr uzunlikda. Bunga кулон ni umuman keragi yo'q. Chunki o'zi o'rtasi qalin, kardinal переход. Kanalimizga obuna bo'lib, yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta kuzatib boring. Albatta, yurakchani qizartirib qo'yish ham esingizdan chiqmasin.